Pari joni jahonim bor mening. Assalomu alaykum, Toshkent! Сука bo'ling. Assalomu alaykum, do'stlar. Assalomu alaykum, O'zbekiston! Ko'rsatdim, hali bundan-da zo'r janglar ko'rsataman inshaalloh. Yeri! Ana endi bu gapni aytmasam bo'lmaydi. Menga? Menga? Xudo xohlasa. 70 75! Ey, menga video tashlayotganlar, bir narsani to'g'ri tushuninglar. Menga? Sizlar orqadasizlar. Man Konor Makgregor bilan urushaman. O'shalar mani darajam. Bunchalik ham harrom bo'ladimi odam, ey? Odam shunchalik darajada harrom bo'ladimi?